kecha axborot ah, va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida el yurt umidi jamg'armasi faoliyati va 2024 ming yigirma to'rtinchi yilga birinchi stipendiya tanlovining yakuniga bag'ishlangan matbuot anjumani bo'lib o'tdi hozir shu haqda. matbuot anjumani avvalida el yurt umidi jamg'armasi ijrochi direktori o'rinbosari javohir ahmedov jamg'arma faoliyati va istiqboldagi rejalar to'g'risida yig'ilganlarga ma'lumot berdi el yurt umidi jamg'armasi tomonidan bugungi kunga qadar dunyoni g yigirmatalik mamlakatlariga qariyb ikki ming ikki yuzdan ortiq mutaxassislarni ta'lim olishi va stajirovka o'taish tashkil etildi aynan bugungi kun holatiga ularni bir yuzi bir ming uch yuz o'ttiz besh nafari o'zbekistonga qaytib kelib o'sha xorijda olgan ilg'or bilim tajriba va ko'nikmalarini bevosita o'zi mehnat faoliyatini amalga oshirayotgan tashkilotda amaliyotda qo'llab kelmoqda alohida qayd etish lozim o'zbekiston yoshlarining xorijda ta'lim olishiga davlat byudjetidan muntazam va ba barqaror mablag' ajratib borilayotganligi xorijlik hamkorlar tomonidan ham alohida e'tiroflarga sabab bo'lmoqda xo'sh nomzodlarni aniqlashda qay darajada shaffof tizim yaratilgan biz ayni shu savol bilan mas'ulga yuzlandik to'lanayotgan moliyaviy mablag' bu bevosita xalqni puli ya'ni xalqni o'sha peshona teri orqali topiladigan pul bo'lgandan keyin buni nazorati uni shaffofligini ta'minlash bevosita bitta jamg'armaga emas bir nechta tashkilotlar nazoratida bo'ladi el yurti medi jamg'armasini aynan birinchi bosqich bu hujjat topshirish bosqichi ikkinchi bosqichda shaffoflik jarayonlari bu bevosita aynan o'sha bilim va malakalarni baholash agentligi tomonidan alohida al shakllantirilgan test bazalari bor man yuqorida qaysi yo'nalishlar bo'yichaligini ta'kidlab o'tdim ular tez topshirishadi raqobat darajasini inobatga olgan holda sohalar ustuvorligini inobatga olgan holda ularga ball belgilanadi va suhbat jarayonlariga o'tadi suhbat jarayonlarini shaffofligini ta'minlash har bir suhbatda ishtirok etayotgan nomzodni suhbat jarayonlari to'liq video kuzatuv moslamalari orqali yozib olinadi ma'lumot uchun el yurt umidi jamg'armasi stipendianti bo'lish uchun yosh chegarasi bakalavr <laughs> bosqichi uchun yigirma besh yoshgacha magistratura bosqichi uchun yigirma yoshdan qirq besh yoshgacha doktorantura bosqichi uchun esa yigirma ikki yoshdan qirq besh yoshgacha etib belgilangan nigora elmurodova bobur yo'ldoshev abbas o'tbosarov zamon informatsion dasturi uchun ustuvorlik aynan nogironlig bo'lgan shaxslarga b